Assalomu alaykum, hurmatli ikkinchi kurs talabalari. Demak, bugun diskurs tahlil fanidan sizlar bilan navbatdagi darsimizni ko'rib chiqamiz. Demak, bugungi darsimiz sizlar bilan Theme and Rhythm and its structure in written discourse, ya'ni yozma diskursda theme va rhythmni, demak, strukturasini, ularni ko'rinishi, turlari va shular haqida qisqacha darslar bilan tanishib olamiz. Dastavval maqsadlarimizni ko'rib chiqishimiz kerak. Definitions, type of theme and pedagogical implication. Demak, bugungi darsimizda demak theme va rhythm tushunchalarini to'liqroq tushunib, ularning turlari va ularning qanday qilib shu tekstda ishlatilishi mumkinligini sizlar bilan misollar yordamida ko'rib chiqamiz. The definition. Garrett and Wignall. Theme as an element which comes first in clause and the rest of the clause is called rhythm. Demak, gapda birinchi bo'lib kelgan element, ya'ni o'sha gapning boshida kelgan birinchi element, demak, theme deb atalar ekan, ya'ni gapning mavzusi, qolgan qismi esa rhythm, ya'ni uni izohlovchisi. Sorun Bey'in fikrini ko'ramiz. What the sentence is about, its topic, and what the writer or speaker wants to tell you about the topic. Sorun Bey esa quyidagicha ta'rif beryapti. Demak, theme bu umuman olganda gapning mavzusi, ya'ni topigi. Rhythm esa yozuvchi yoki gapiruvchi nimani izohlamoqchi bo'layotganligi, ya'ni comment, ya'ni sharh desak ham bo'ladi deb qisqacha ta'rif beryapti. Theme is a given information serving as a point of departure of the message. Holiday and Mattinson. Demak, theme bu o'sha biz tushunmoqchi bo'lgan axborotni yetkazishning bosh mavzusi deb berilyapti. Rhythm is a reminder of the message in a clause and which theme is developed. In the rhythm esa o'sha gapning topigini, ya'ni theme'ini butunligicha, demak, tasvirlab, uni tushuntirib beruvchi, demak, hodisa sifatida ko'rsatyapti. I come from down in the valley. Demak, ushbu misolga qaraydigan bo'lsak, oddiygina chizmalarda tushuntirilyapti. Bu yerda berilgan I, ya'ni kishilik olmoshi, gapda, demak, birinchi kelayotganligi uchun u gapning theme, ya'ni topigi sifatida keladi, ya'ni mavzusi. Qolgan qismi esa come from down in the valley, bu berilgan gapning rhythm hisoblanadi, ya'ni izohlovchisi. Biz buni o'sha to'g'ri baytalib aytganda comment deb ham yuritsak bo'ladi. Demak, mana bu yerda bir qancha, demak, misollar berilgan. Bunga siz o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Theme or topic, or you can say starting point, rhythm, comment or new information. Berilgan chizmadagi sariq qismi bu o'sha berilgan gaplarning topigi, ya'ni rhythm hisoblanadi, mavzusi. Ko'k tarafdagi qismi esa albatta uning rhythmi, ya'ni izohi hisoblanadi. Our dog, Rufus, limped into the room. Demak, bu yerda berilgan our dog, Rufus, bu gapning, demak, topigi, ya'ni theme hisoblanadi. Limped into the room esa uni izohlab kelyapti, ya'ni to'liqligicha shakllantirganligi uchun bu gapning rhythm, ya'ni comment hisoblanadi. His back paw was red with infection. His back paw was red with infection. Demak, bu yerda berilgan his back paw, gapning rhythm, was red with infection, gapning rhythm hisoblanadi. Demak, his back paw theme was red with infection esa rhythm, gapning, demak, izohlovchisi hisoblanadi. Endi gap davom etyapti, ikkinchiga boshlanyapti, but he forgot all about it. E'tibor bergan bo'lsangiz, gapda, demak, kelgan olmosh oldidan bog'lovchi kelsa,
bog'lovchi hamda o'sha gapda birinchi kelgan so'z ikkalasi birgalikda gapning sima hisoblanar ekan. Mana ko'rib turibsiz. Bathi so'zi, demak bu yerda ko'rib turganingizdek, forgot all about it desa, demak gapning rimi hisoblanyapti. When he was distracted by snarling cat, demak endi yana qo'shma gap ketyapti. He began to chase her. Demak bu yerda berilgan when he e'tibor bergan bo'lsak, bog'lovchi, ya'ni payt bog'lovchisi bu yerda o'sha gapning rimi bilan birga kelyapti. Was distracted by the snarling cat esa uning gapining rimi bo'lyapti. Qolgan qismida ham mana ko'ryapsiz, he gapning rimi, began to chase her gapning rimi bo'lyapti. But his paw prevented him. Demak bu yerda berilgan but his paw, ya'ni bu yerda ham bog'lovchi his paw so'zi bilan birga kelyapti. His paw o'zi gapning simi hisoblanadi, lekin bog'lovchi bo'lganligi uchun endi gapning simi bilan birgalikda kelyapti. Prevented him esa gapning rimi vazifasida ishlatilyapti. It was throbbing painfully. It was throbbing painfully. Endi bu yerda berilgan it gapning topigi, ya'ni simi, was throbbing painfully gapning rimi bo'lyapti, ya'ni izohlab kelyapti. He whimpered and he turned to Sammy for comfort and attention. Bu yerda berilgan he hamda and he, yoki he'ni ishlatmasak ham bo'ladi deyapti. And'ning o'zi gapning simi vazifasida kelyapti. Va qolgan qismi mana ko'rib turganingizdek, bu ham qo'shma gap bo'lyapti. Ikkita teng bog'lanadigan gap bo'lgani uchun ikkita gapni, demak, har birini o'zini alohida simi va har birini o'zini alohida rimiga ajratyapti. Sim types. Endi simni turlariga e'tibor beramiz. Demak, simni demak quyidagicha turlari mavjud ekan. Bular ideational, textual and interpersonal. Bularni hozir nima ekanligini qisqacha sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ideational sim, unmarked topical sim, nominal group as sim. Demak, unmarked topical deyilyapti. Demak, bu yerda biz e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan jihati nominal group, ya'ni ot yoki olmosh misol qilib olishimiz mumkin. Bunga nominal group complex SCM deyapti. Demak, murakkab bo'lgan nominal group, ya'ni ot guruhlari, misol uchun biz birinchi misolda Jack deb bergan bo'lsa, ikkinchisida mana Jack and Jill deyilyapti. Ya'ni bu yerda ikkita ot ishlatilayotgani uchun demak nominal group complex SCM bo'ladi. Embedded clause. Embedded clause degani butun bir gap, ya'ni butun bir gap gapning simi vazifasida ishlatilyapti. What Jack and Jill did? What Jack and Jill did? Jack va Jill nima qilgan bo'lsa. Demak, ushbu gap ham, demak, unmarked topical simni bir turiga kiryapti, embedded clause hisoblanib, ideational simga misol bo'lyapti. Marked topical sims. Endi ideational simni ichida marked topical sim ham bor ekan. Bular belgilangan hisoblanadi. Bularga adverbial as sim, prepositional phrase as sim va complement as sim. Bu yerda adverbial hol, demak holning gapning simi vazifasida kelishi, misol uchun down. Yoki prepositional phrase as sim, ya'ni predlogli fraza gapning simi bo'lib kelsa, up the hill. Yoki complement as sim, ya'ni to'ldiruvchi gapda sim vazifasida kelsa, his crown. Endi e'tibor beramiz. Demak, mana ideational sim degan turlarini ko'rdik. Endi textual simga e'tibor beramiz. Textual sim continuative as sim. Demak, gapimiz to'xtab qolmasligi uchun davom ettiradigan qo'shimchalarimiz bor. Demak, bularni, demak, textual simga misol qo'yishimiz mumkin ekan. Davomiy so'zlar, ya'ni davom ettiruvchi so'zlarimiz demak sim vazifasida keladi. Bularga misol keltiryapti. Well, mana ko'rib turganingizdek, right, okay, now, anyway, of course, va hokazolar. Misolda mana well, anyway, we, nima demak, misol sifatida ko'rsatyapti. Connective as sim, demak bog'lovchilar ham sim vazifasida kelar ekan. Demak, bular ham textual sim ichiga turiga kirib ketar ekan. Moreover, furthermore, on the other hand, va hokazolar. Moreover, Mr. Johnson, the problem itself. Moreover, Mr. Johnson, the problem itself. Demak, shu berilgan gapda ko'rib turganingizdek, moreover, Mr. Johnson, the problem itself, va hammasi demak bitta sim, ya'ni textual sim turiga kiradi. Va oxirgi turimiz, bu ko'rib turganingizdek, interpersonal sim hisoblanadi, ya'ni
bunda ko'proq vocative SVM deb yaptı. Ya'ni dearly beloved, sweetie, bu erkalash so'zlarini desa ham bo'ladi. Shuningdek process SVM deb yaptı. Process bu o'zingiz bilganingiz jarayon, ya'ni jarayonni bitta sin vazifasida ham kelyapti. Ya'ni bu yerda keep, ya'ni buyruq shakli, gapning buyruq shakli ishlatilyapti. Pedagogical implications. Endi ta'limda ushbu pedagogikada qanday qilib ko'rinishini biz hozir ochib ko'rib chiqamiz. The system of Sim and Ring provides important ways in which textual meaning at the close level might may be established. Sim va Ring strukturasi, ya'ni tizimi ko'proq tekstdagi ma'noni muhim yo'llar bilan ta'minlab beradi va bu o'sha o'z-o'zidan Simning Rimga bog'liq ekanligi va Rimning Simga bog'liq ekanligi, ya'ni ikkovi bir-birisiz bitta tekstual, ya'ni tekst matnli ma'no chiqarmasligini ko'ryapmiz. Sim Rim structure allows information to flow from one clause to another smoothly. Ya'ni Sim va Rimning mavjudligi bitta gapdan ikkinchi gapga o'tishning qulayligini oshiradi. Ya'ni birinchi gapda mavjud bo'lgan Rim ikkinchi gapda Sim bo'lib kelishi mumkin. Xuddi shunday bir-birini taqozo qiladi va bu o'zidan bitta tekstni yaratilishiga misol bo'la oladi. The logical flow helps create cohesiveness of the text. Ya'ni bu yerda ko'radigan bo'lsak, mana berilyapti logical flow, ya'ni o'z-o'zidan mantiqiy davomiylik. Ya'ni ikkita sim va rimning ketma-ket davom etishi bu bitta tekstni bog'lanishini, bir-biri bilan bog'lanishini ko'rsatib beradi. Mana biz hozircha, demak, misollar mavzuni ko'rib chiqdik. Endi buni misollar bilan ko'rib chiqamiz. Sizlar bilan qanday qilib foydalanish mumkin ekanligi. Ya'ni ko'pchilikda sim va rimni aniqlashda bir qancha tushunmovchiliklar bo'ladi. Bu tushunmovchiliklarni hal qilish uchun mana bu yerda berilgan misolga qaraymiz. Misol uchun bizda oshpaz rasmi berilyapti. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek, oshpaz demak, ovqat pishirish jarayonida turibdi. Va ushbu jarayonda bizga 3 ta demak gapda ishtirok etish mumkin bo'lgan asosiy ishtirokchilarni ko'rsatyapti. Bular subject, actor and scene. Uchovini bir-biridan qanday farqi bo'lishi mumkin? Subject ham gapni boshida keladi, actor ham gapni boshida keladi, scene ham gapning boshida keladi. Bularni qanday bir-biridan farqlab olishimiz mumkin? Subject bu bilganingizdek grammatik tushuncha, ya'ni gapning tarkibida har doim birinchida keladi. Ya'ni gapning egasi. Actor esa, demak, harakat ijrochisi, misol uchun biron bir harakat bajarilayotgan bo'lsa, uni ijrochisini biz actor yoki doer of the action, ya'ni harakat bajaruvchisi deb yuritamiz. Endi sim biz bilganimizdek, gapda demak, birinchi bo'lib kelgan element, ya'ni gapning nima haqida ekanligi, bu albatta sim hisoblanadi. Va what the sentence is about. Ya'ni uchovdan qanday farq, bir-biridan qanday ajratib olishimiz mumkin? Hozir bir buni biz misollar yordamida ko'rib chiqamiz. Endi mana bu yerda 4 ta gapga e'tibor beramiz. 4 ta gapga e'tibor beramiz va ushbu 4 ta gapda ishtirok etgan so'zlarni qaysi biri subject, qaysi biri actor, yoki qaysi biri scene ekanligini ko'rib chiqamiz. Bunda The chef is preparing dinner in the kitchen. The chef is preparing dinner in the kitchen. Endi ushbu gapga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, gapda birinchi kelgan so'zimiz, ya'ni chef. Gapda birinchi kelgan so'zimiz chef. Bu gapning egasi hisoblanadi. Grammatik jihatdan qaraydigan bo'lsak, endi harakat ijrochisi jihatdan qaraydigan bo'lsak, bu harakat ijrochisi ham hisoblanadi. Endi uni demak, sim, ya'ni gap topigi, ya'ni mavzusi sifatida qaraydigan bo'lsak, bu yerda gapning simi vazifasida ham keladi. Demak, mana bu yerda berilgan, ya'ni birinchi gapda berilgan chef so'zi, demak, chef so'zi bu ham gapning egasi, ham gapning, demak, ham harakat ijrochisi, ham o'sha gapning simi vazifasida keladi. Endi ikkinchi gapga e'tibor beramiz. Dinner is being prepared in the kitchen. Dinner is being prepared in the kitchen. Endi ushbu gapga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda demak, gapning egasi dinner, ya'ni gapda ega vazifasida kelyapti. Actor bu yerda harakat ijrochisi yo'q, demak, harakat ijrochisi yo'q.
va dinlar bu yerda simvol asosida kelyapti. Demak, bu ish ushbu ikkinchi gapimizda bizda faqatgina harakat ijrochisini mavjud emas. Ya'ni bu yerda ikkinchi berilgan gapda dinlar so'zi, demak, ham gapning egasi, ham gapning, demak, simvol asosida kelyapti. Endi uchinchi gapga e'tibor beramiz. In the kitchen, the chef is preparing dinner. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, uchinchi gapimizda gapning egasi in the kitchen emas, endi bu yerda gapning egasi the chef. Gapning egasi the chef. Demak, in the kitchen gapning egasi emas. Actor. Demak, harakat ijrochisi ham chef. Lekin chef bu yerda, ya'ni oshpaz gapning simi bo'la olmaydi. Ya'ni gapning mavzusi bo'la olmaydi. Mana bu yerda berilgan birinchi yilda kelgan elementimiz, ya'ni in the kitchen o'rin joy holi. Demak, gapning simi vazifasida kelyapti. Endi 4-chi gapga e'tibor qaratamiz. Demak, bu yerda ham in the kitchen so'zi berilyapti. Endi bu yerda ham ko'rishimiz mumkin gapning egasi, birinchi egani aniqlab olamiz, dinner. Gapning bajaruvchisi, ya'ni harakat ijrochisi chef. Harakat demak, gapning umumiy simi bu yerda in the kitchen. Demak, ushbu gapda, ya'ni 4-chi gapimizda biz simni, subjektni va aktorni demak alohida-alohida ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Demak, xulosa qilishimiz mumkinki, ushbu gaplardan, misollardan subject, actor, sim bitta bo'lishi mumkin ekan. Subject, actor, sim demak 3 elementga ajratilishi ham mumkin ekan. Xo'sh, endi yanada misolimizni demak tushunarliroq qilish uchun biz o'sha Michael McCarthy'ning discourse analysis demak kitobidan foydalanamiz. Bu o'sha fonda turgan kitob hisoblanadi. Demak, ushbu kitobda ham to'liq ma'lumot berilgan. Siz bemalol tushunmagan joylaringizni shu kitobdan ko'rishingiz mumkin. Misol uchun, demak, qaraydigan bo'lsak, English is what is often called SVO language. Endi bu yerda e'tibor berilayotgan narsa SVO struktura. Bu ingliz tilida, demak, gap strukturasi hisoblanadi. Va bu yerda ko'rsatilgan S subject, V esa verb, O esa object. Ya'ni ingliz tilidagi gap strukturasi mana shu strukturada beriladi. SVO strukturasi. O'zbek tilida esa uni teskarisi SOV strukturada bo'ladi. Ya'ni birinchi ega keladi, keyin to'ldiruvchi, oxirida demak kesim, ya'ni fe'limiz ishtirok etadi o'zbek tilida. In the declarative clause requires a verb and its central depth. Demak, darak gaplarda, ingliz tilidagi gaplarda, darak gaplarda kesim har doim demak gapning markazida, subject before it and any object after it. Ya'ni undan oldin ega, undan keyin esa to'ldiruvchi ishtirok etyapti. This is simply a labeling device which enables comparisons to be made with declarative realizations in different languages. Demak, boshqa tillar bilan solishtiradigan bo'lsak, misol uchun o'zbek tili bilan solishtiradigan bo'lsak, o'zbek tilida birinchi ega, keyin to'ldiruvchi, keyin esa kesim keladi. Va buni ham mana some of which will be F, VC, VSO, demak verb, subject, object. So, SOV, ya'ni subject, object, verb, languages. Ya'ni buni ko'rib turibdi, fe'l ega object ko'rinishi, ya'ni to'ldiruvchi ko'rinishi, ega demak to'ldiruvchi kesim ko'rinishini, demak shu turdagi demak til strukturalari ham mavjudligini ushbu mavzuda ko'rsatib o'tadi. This pattern is often recast in English, not least in integrative structures. Demak, bu asosan demak darak gaplarda ekan, lekin so'roq gaplarda juda ham kamdan kam demak o'zgarish bo'ladi deyilyapti. Where the verbal group is split by the subject, does she like cats? Demak, verbal group deganda o'sha fe'l kesim guruhi, ya'ni kesim guruhining ajralishini misol ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda does bilan like bitta fe'l kesim hisoblanadi va so'roq gapda ular ikkiga ajraladi, ya'ni so'roq gap yasash uchun. In case where the object is brought forward, o'z-o'zidan demak to'ldiruvchi o'z o'rniga keladi. Endi mana bu yerda bergan misolga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda butkul boshqacha. Demak, the guardian Joyce reads deyilyapti. The guardian, demak, virgul bilan ajratilyapti.
Bu ingliz tilida inversion deyiladi, ya'ni inversiyaga uchrash holati deyiladi, ya'ni an'anaviy ingliz tili strukturasidan o'zgacha bo'lgan struktura, ya'ni SVO strukturasiga, mana bu SVO strukturasiga to'g'ri kelmaydi va o'z-o'zidan bu yerda OSV strukturasiga aylanyapti. Ya'ni object fronted deyiladi. Birinchida demak object keladi, ya'ni to'ldiruvchi kelayotganligi uchun bu object fronted deyiladi va ushbu gapning demak simi, ya'ni gapning simi o'z-o'zidan demak The Guardian so'zi hisoblanadi. Endi bu yerda Joyce Reads esa uning izohlovchisi, ya'ni kommenti, ya'ni rimi hisoblanadi. Endi mana ko'rib turibsiz, demak har doim ham demak gapning simi hamda rimini aniqlashda biz albatta birinchi kelgan elementga e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Demak ushbu gapda agar boyagi demak subject actor hamda simni tahlil qilganimizda tahlil qiladigan bo'lsak, The Guardian so'zi gapning simi, Joyce demak gapning demak egasi hamda gapning ijrochisi, ya'ni harakat ijrochisi deb ham yuritsak bo'ladi. Yana bu yerda Joyce gapning simi bo'la olmaydi. Xo'sh, yana qo'shimcha demak sizlar bilan misollarda ko'rib chiqamiz. Misol uchun, there are in English a variety of ways in which the basic clause elements of subject, verb, complement, object, adverbial can be rearranged by putting different elements at the beginning of the clause. Demak, ushbu gapdagi demak gap strukturalari ega, demak kesim, hol, to'ldiruvchi va hokazolar. Demak, bular gapda o'z o'rnini demak almashtirib ham kelar ekan. Demak, The Guardian, Joyce Reads demak misolidagidek, demak boshqa gap bo'laklari ham gapda o'sha sim vasfasida ham kelishi mumkin ekan. Bularda demak fronting devices deb yuritar ekanmiz, ya'ni gapda ushbu gap bo'laklari birinchi o'rinda kelishi. Misol uchun, sometimes Joyce reads The Guardian. Ba'zida demak Joyce Guardian gazetasini o'qib turadi. Endi ushbu strukturamiz qaysi strukturaga mos kelishi mumkin? ASVO strukturasi. Yana bu yerda birinchi o'rinda demak sometimes so'zi kelayotganligi uchun ushbu gapimizda adverbial fronted deyiladi, ya'ni hol demak birinchi kelyapti va ushbu gapni tahlil qiladigan bo'lsak, sometimes so'zi demak gapning simi, Joyce gapning egasi hamda Joyce gapning demak ijrochisi hisoblanyapti. O'sh, ikkinchi misolga qaraydigan bo'lsak, It is a guardian, Joyce reads. It is a guardian, Joyce reads. Bu struktura it plus be plus to demak plus sv strukturasi hisoblanadi. Bu yerda it bu ko'proq it sim yoki cleft sim deyiladi. Demak, bu asosan o'sha The Guardian here seems to offer simultaneous as a complement of is and as an object of reads deb. Demak, bu yerda o'z-o'zidan The Guardian so'zi complement sifatida kelyapti. Hamda o'sha it is a guardian so'zi birgalikda demak gapning simi vazifasida ishlatilyapti. Endi keyingi misolga qaraydigan bo'lsak, what Joyce reads is a guardian. Bu yerda ham inversiya ketyapti. Demak wh plus sv plus b plus co strukturasi bu yerda pseudo cleft deyiladi, ya'ni wh so'zlari ishlatilishi, ya'ni so'roq olmoshlarini ishlatib demak gapni demak simini kengaytiryapti. Yana bu yerda what Joyce reads, ya'ni what Joyce reads, ya'ni ushbu gap boyaga aytib o'tganimizdek simni demak uchta turiga ajratdik: ideational, textual hamda interpersonalga ajratdik. Mana bu yerda ko'rib turgan so'zimiz demak bu demak textualga misol bo'la oladi va what Joyce reads uchta so'z demak gapning bitta simi sifatida ishlatilyapti. Keyingisi demak she reads The Guardian Joyce. She reads The Guardian Joyce. S pronoun, VOS noun, right displaced subject. Demak o'ng tarafga joylashtirilgan ega strukturasi. Bu yerda ko'rib turganingizdek she reads The Guardian Joyce. Demak bu yerda she reads so'zi she so'zi demak gapning simi hisoblanadi. Reads The Guardian demak bu yerda gapning rimi hisoblanadi. Va keyingi gapimizga e'tibor beradigan bo'lsak, Joyce she reads the garden. Demak, Joyce she reads the garden. Endi shu gapda Joyce she so'zlari left displaced subject hisoblanadi va birgalikda demak gapning simi hisoblanadi. Qolgan qismi esa gapning rimi hisoblanadi.
Mana sizlar bilan demak gapning ismi qanday holatda kelishi yoki qanday strukturalarda kelishini ko'rdik. Endi ikkita, uchta, to'rtta gap agar ketma-ket keladigan bo'lsa, ushbu gaplarda bitta tekst sifatida, ya'ni bitta matn sifatida ishlatilsa, ularning ichida kelgan sinonimni qanday qilib demak turini aniqlashimiz mumkin degan yana savol tug'iladi. Endi uni quyidagicha strukturada ko'rishimiz mumkin. Uni quyidagicha strukturada ko'rishimiz mumkin. Mana. Demak, bitta tekstning, demak, tekst bo'lishi uchun albatta ketma-ket kelgan gaplarning bir-biriga mantiqiy uzviy bog'liqligi bo'lishi kerak. Bunda simvolizm muhim rol o'ynaydi. Misol uchun, birinchi turli strukturamiz bu option A hisoblanadi. Bu zigzag usuli hisoblanadi. Ya'ni o'sha tekstda ishlatilgan gaplarning simvolizmi bir-birini taqozo qilishini ko'proq tushunamiz. Bunda misol uchun birinchi gapda berilgan simvolizmga qaraydigan bo'lsak, birinchi gapdagi rim ikkinchi gapning simi bo'lishi mumkin. İkinci gapning rimi uchinchi gapning simi bo'lishi mumkin va bir-birini demak to'ldirib davom etkizib keladi. Shunda demak o'sha o'tgan darslarimizda aytganimizdek grammatical cohesion deymiz, ya'ni bir-biri bilan grammatik bog'lanadi. Ya'ni birinchi gap ikkinchisini taqozo qiladi, ikkinchisi uchinchisini, xuddi shunday demak ko'rishimiz mumkin. Endi ikkinchi strukturaga qaraydigan bo'lsak, bu option B hisoblanadi. Ya'ni bunda rim birinchi gapning rimi, ikkinchi gapning simi hisoblanmaydi. Demak, birinchi gapning rimi, demak, birinchi gapning simi, ikkinchi gapning simi hisoblanadi. İkinci gapning simi, uchinchi gapning simi hisoblanadi va shu tarzda demak, strukturamiz davom etadi va bitta tekstni, demak, tekst ko'rinishiga keltirib berishini ko'rishimiz mumkin. Endi mana bu yerda we can see these options at work in real texts deyapti. Demak, bitta misol bilan berilyapti. Agar qaraydigan bo'lsak, as you will no doubt have been told, we have our own photography club and the dark room deyapti. Endi birinchi gapda e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi gapda demak, we so'zi demak, we so'zi gapning egasi bo'lyapti. Have our own photography club and dark room bu gapning rimi bo'lyapti. Endi ikkinchi gapga qaraydigan bo'lsak, İkinci gapda mana bu the club so'zi. Bu yerda albatta rimda ishlatilgan photography club degan demak so'zni bir-birini taqozo qilganligi uchun ushbu rim ikkinchi gapda sim vasfasida kelyapti. The club is called Monomanure and there is an annual fee of £5 deyapti. Xo'sh, endi mana bu yerda berilgan the club so'zi ikkinchi gapda sim vasfasida kelyapti. Birinchi gapda esa rim vasfasida kelgan. Endi uchinchi gapga qaraydigan bo'lsa, the money so'zi, the money bu yerda nima uchun bu demak italikka olib qo'ygan? Chunki mana bu yerda rimda ishlatilgan pul, ya'ni 5 pounds, ya'ni rim ikkinchi gapni rimida ishlatilayotgan mana bu yerdagi demak 5 pounds uchinchi gapda the money bilan ifodalanyapti-da, demak endi bu 5 pounds uchinchi gapda gapning simi vasfasida kelyapti. Xuddi shunday demak bir-birini taqozo qilyapti. Keyingi gapga e'tibor beradigan bo'lsak, Monomanure runs an annual competition with prizes judging being done and prizes awarded at the garden party in the summer term. Demak, bu yerda ishlatilgan competition so'ziga e'tibor qaratadigan bo'lsak, competition so'zi. Money goes towards replacing any equipment worn out by use or purchasing new equipment. Xo'sh, ushbu Monomanure runs an annual demak, so'zi, competition so'zi mana bu yerda ishlatilayotgan demak ishlatilayotgan demak competition bu o'sha umumiy bitta musobaqa, ya'ni umumiy bitta gapni demak rimi orasidan demak tanlab olinyapti. Xo'sh, judging being done besides the competition, endi qarang mana bu yerda ishlatilayotgan competition so'zi, ya'ni bu yerda gapning rimi vasfasida kelayotgan bo'lsa, keyingi gapda besides the competition, ya'ni bu yerda besides the competition keyingi gapning demak simi vasfasida ishlatilyapti. Demak, xuddi shunday siz tekst, demak sizga tekst tushgan vaqtida siz o'sha tekstni sim va rimini tahlil qiling deganda, demak dastavval uni demak siz gapning strukturaviy jihatdan tahlil qilib olishingiz kerak. Bunda albatta gapda berilgan birinchida kelgan element
u gapning ham simi ham subjekti ham actor ya'ni harakat ijrochisi bo'lishi mumkin yoki boshqacha bo'lishi mumkin. Demak, siz gapning simini aniqlab olgandan keyin siz o'sha ko'rgan strukturamiz SVO mi yoki OSV mi yoki SOV mi? Demak, xuddi shunday strukturada subject fronted, object fronted yoki adverbial modifier fronted kabi demak strukturalarda tahlil qilishingiz mumkin. Va endi siz tekstni tahlil qilishingizda albatta mana bu strukturani ko'rib turib demak tahlil qilishingiz mumkin. Ya'ni birinchi va ikkinchi gapda berilgan invariant qanday qilib bir-birini taqozo qilyapti? Option A bilanmi yoki option B bilan taqozo qilyaptimi? Shuni ham siz bemalol osongina tahlil qilib olishingiz mumkin. Endi bundan tashqari demak bizda biroz kompleks demak ko'rinish ham mavjud ekan, ya'ni murakkabroq ko'rinish ham mavjud ekan. Bunda e'tibor bergan bo'lsangiz, sim and rim, ya'ni ikkinchi gapning simi va rimiga e'tibor qaratyapmiz, ya'ni ikkinchi gapning rimi, uchinchi gapning simi bo'lyapti, ikkinchi gapning rimi, to'rtinchi gapning ham simi sifatida kelyapti. Ya'ni ikkinchi gapda ishlatilgan rim qismida ishlatilgan so'zlardan bittasi uchinchi gapni boshida kelyapti, yana bittasi esa to'rtinchi gapni boshida kelyapti. Yana bu o'z-o'zidan bitta rimdan ikkita uchta simni chiqishiga olib kelyapti. Va bu o'sha complex structure'ni keltirib chiqaradi, ya'ni bu zigzag usuli ham emas yoki option B ham emas. Demak, o'z-o'zidan boshqacha demak strukturani keltirib chiqaryapti. Endi e'tibor qaratsak, boyagi misolimizga aytayapti, the rim of two contains two elements monomaniered and 5 pounds. Demak, ikkinchi gapimizda ishlatilgan monomaniered hamda 5 pounds so'zlari which are taken up as seams in two separate subsequent sentences giving us pattern depth. Demak, birinchi uchinchi gapda demak money so'zi bilan ishlatildi. Agar e'tibor qaratadigan bo'lsak mana. Mana bu yerda ishlatilgan monomaniered hamda 5 pounds so'zlarini aytayapti. Demak, bu yerda money so'zi uchinchi gapda sim vasfasi keldi. Ikkinchi gapda rimi mana 5 pounds. Keyingi so'zda monomaniered so'zi 4-chi gapda demak competition so'zi bilan kelyapti. Demak, bu o'z-o'zidan bitta simni, ya'ni bitta rimni, bitta rimda ikkita, uchta simning mavjudligini keltirib chiqarish mumkin ekan. Ya'ni bitta rimdan biz keyingi gaplarda rimda ishlatilgan so'zlarni sim sifatida ham olishimiz mumkin ekan. Xo'sh, bugungi darsimiz bo'yicha sizlarda tushunmagan yoki o'ylantirayotgan savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Sizlarda demak vaqt bor. Demak, savolni chat orqali berishingiz ham mumkin yoki og'zaki berishingiz ham mumkin. Marhamat. Domla, modul qachon ishlaydi? Modul ishlayapti. Yo'q. Biz kirsak hozir ishlamayapti-da, texnika profilaktika ishlari olib boryapti deb. Ishlayapti. Internetga ham, guruhlarga ham jo'natdi. Mana hozir kirib ko'rsataman modul programmasiga. Modul ishlayapti albatta. Ishlayapti-ku, bugun ishlab boshladi modul. Modul ishlayapti. Mavzuga taalluqli savollar bo'lsa, marhamat. Demak, savollar bo'lmasa, qolgan qismini albatta modul o'sha platformasida demak, o'sha vazifalar yuklangan, topshiriqlar qo'yilgan, testlar qo'yilgan, undan tashqari adabiyotlar ro'yxati sifatida o'sha berilgan McCarthy kitobi, berilgan discourse analysis kitobi va o'sha prezentatsiyalar, shuningdek ushbu demak darsimizni rekord qilingan variantini sizga demak havola orqali Telegram gruppasiga hamda modul platformasining video explanation qismiga yuklayman va uni osonlik bilan demak ko'rib, qayta ko'rib, yana tushunib olishingiz mumkin. Demak, savollar bo'lmasa, bugungi darsimiz tamom. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat, domla. Sog' bo'linglar.